Assalomu alaykum Tunikafon ishqibozlari hamda Tunikafonni endi boshlayotgan ustagalar. Bu figurani men sizlarga hozir juda ham tez va oson usulda tayyorlashni o'rgataman. Buning uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa bunaqa ishlarda, yangiliklarda xudo xolasa doim kanalga joylab boramiz. Mana figurani qanday yasash jarayoni. Bu nejaveyka va nejaveykani orqasiga qotiriladigan list. List o'zi yetadi. Undan oldin bu figurani burchalarini aniq chiqarib olishimiz kerak. Nejaveyka 90 ga 90 va 90 ichini 90 gradus qilib, 90 ga 90 qilib ichini birinchi mahkamlab, shu burchalariga samarez qatirib, xuddi shu holatda qilib yasab olamiz. Menimcha buni hamma tushundi. Endi esa mana bu ichidagi oddiy oq tunika, bu esa nejaveyka. Akril, MDF shunga o'xshagan mahsulotlarni ishlatsa ham bo'laveradi bunga. Endi buni ichiga tashlaymiz, kirgizamiz. Mana ichiga ichiga plotniy tushdi. Xuddi shu holatda ichiga solamiz. To'xta. Mana do'stlar, endi nejaveykani qatirish. Nejaveyka qattiq bo'lganligi uchun o'tishi biroz qiyinroq bo'ladi. Va mana ichidan samarez qotirilgan. Bu yoqqa endi ikkinchi tomoni mana. Nejaveykani qatirib, toklarini kelilab bo'lgandan keyin lekin lentasini olsak bo'laveradi. Chaqabki. Oxirida olsak, nejaveyka shunaqa tiniq holatda chiqadi. Chaq bobo. Mana do'stlar, bu pasta tayyorlangan holati. Buni biz hozir qotirganimiz yo'q, shunchaki sizlarga ko'rsatish uchun qo'yib chiqqanmiz. Buni pasta qatirsanglar ham bo'ladi, tepada qatirsanglar ham bo'ladi. Bizga ma'qul tomoni oqni o'zini tepaga qatirib turib, shuni Akfix kelida kelaylab chiqamiz. Buni hozir ko'rsatamiz sizlarga. Mana xuddi shu holatda qilib tepaga ko'taramiz. O'rtasini, senterini topib olamiz. Bo'ldimi? Senterdan? Bo'ldi. Xuddi shu holatda qatirib chiqamiz. To'rala tomonini aylantirib samarez uramiz. Endi mana kilaylash jarayoni Akfixda. Xuddi shu holatda aylantirib kilay surtib chiqamiz. Keyin chiqamiz. Gazda. Bu tomonni ko'tar. Yopishtir polniy. Bo'ldi. Sep. Tutat. Sen mana ko'tar. Xuddi shu holatda to'rala burchakka yopishtirib chiqamiz. Endi kichkinalarini yopishtirib chiqamiz. Xuddi shunaqa qilib. Bundan ham 4 ta kerak bo'ladi. Bu tomoniga, bu tomoniga. Xo'p, mana endi lentalarini qatiryapmiz, bezaklarini. Oddiy nejaveyka shunday yopishtirib chiqiladi. Oxirida shilib yuborsanglar bo'laveradi. Mana. Deyarli bitti. Endi bu orqasini yopish qoldi. Endi mana figurani oxirgi ishi samarezlarni yopish uchun, yana ham chiroyli chiqish uchun mana 6 sm profil qatirib chiqamiz. Xuddi shu holatda bo'ldi mana. Burchaklari. Keyin buni tepadan bunaqasiga tilidan samarez uramiz. Shu holatda tayyor bo'ladi. Bo'ldi.
Bu yerini kelaylab qo'yamiz. Shu bilan tamom ishlarimiz mana. Mana do'stlar, bu yangi fasonimizni 100% bitgan varianti. Hozir buni o'rtadagi plafonini yoqib ko'ramiz. Ko'rib baho beringlar. Juda ham chiroyli chiqdi. Bu darvozaxona mana. Darvozaxonamiz razmeri 3.40 ga 4.5 metr. Buni ham svetini yoqamiz. Mana. Juda ham chiroyli va yarki chiqqan. Pasti alkafon bilan bir xil. Agarda siz ham tunikafon qildirmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz butun O'zbekiston bo'ylab xizmat qilamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar.